Bugun, hurmatli obunachilar, Hazorasbda оптом guruch bozoriga keldik. Ya'ni guruch narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketamiz guruch. Assalomu alaykum deymiz. Bugun Xorazm viloyati Hazorasb оптом guruch bozoridamiz. Narx-navolarni e'tiboringizga havola qilamiz. И sanani aytsak, 2025-yil 3-iyun, haftaning, xudo xolasa, ikkinchi kuni. Ikkinchi sezon bo'ldi. Qani, so'rashtirib o'tamiz. 9,5 ming so'm Guliston. Berilgani bo'ldimi endi bu? Berilgani bo'ldi shunda. Bu Guliston. Buni 9200 berdingiz. Bu ham Guliston. Gitti. Endi 8,5 nov bu. Bu ham Guliston, ay. Hurmatli obunachilar, to'liq videomizni ko'raman desangizlar, oilaviy YouTube kanalimizga o'tib ko'rishingiz mumkin. Buni necha so'm deb aytiladi? Ay? 8000 so'm. Bu Nukus bu, hurmatli obunachilar. Nukus 8000 so'm. Buni 8300 bo'lsa beramiz dedilar bu tarini. Yana yurtdirsinlar. Bu Nukus Guliston, hurmatli obunachilar. Yana qag'allardan so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'misiz, omonmisiz? Nima bu? Nukus. Necha so'm dedingiz buni? 7300 berildi. 7300 berildi. 7300 berilgani berildi dedilar shundan. Gitti. Esa savdolarimiz bersa, sog'lik, omon bo'ling. Qo'zib o'tiribdi böyle. Qo'zib sog'misiz, omonmisiz? Instagram ko'rasizmi? Deyman, men tushunaman deyapti. Bo'ldi. Bu siz ko'rasizmi Instagram? Ko'radilar. Necha so'm dedingiz lazeri? 7,5 sotdim. 17,5 berdingiz berilgani. Berilgani 17,5 mingdan berildi dedinglar, hurmatli obunachilar. Lazer. Lazer yangi bela quvvat oladi degan shu shu. Necha so'm bo'ldi bu? Bu 7 berildi. Bu 17 ming so'm berildi dedilar bu lazerni endi. Lazerni lekin haqiqiy zo'ri erkak obunachilar. Esa savdomiz bersa, sog'lik, omon bo'ling. Qani, assalomu alaykum. Asrar aka, yaxshimisiz, sog'misiz, omonmisiz? Qarang, elangani so'rab o'tamiz. Alanga, xudo xohlasa, 13 ming so'm. Elanga 13 ming so'm. 13 ming. Bitarang. Bitarang. Zo'rmi endi bu? Yo'q, zo'rni ertalab berdik azon bilan. Azon bilan ketdi-da. Средний bu, средний. O'zi Asrar akamizda nomer adillar bo'ladi. Endi bu tarafdan necha so'm bo'ldi? Bu 12,5 ming so'm. Bu 12,5 ming so'm. Bu 12,5 ming so'm bo'ldi, hurmatli obunachilar. Молодец, ajoyib. Savdomiz bersa aka, nechanchi raqam deymiz mashina raqamini? Mashina raqami ko'p beradi. Ha, sizda 3-4 mashina bor 3-4 mashina yuklab chiqqan so'ng qaysi birini 651, 110 hammasini ko'rsatib. Bo'ldi. Savdomiz bersa narsa, omon bo'l. Bir nomer aytib qoling, buni so'raysiz. Главный shu Xorazm viloyati Xazarsa kelaveradilar оптом narsa. Nomerni ayting bir. Nomer 33lik 759 03 33. Siz savdomiz bersa, sog' bo'ling. Salom.